Sog'diyona ketma-ket o'tkazilgan uchrashuvlarda g'alaba qozona olmasdan biroz oqsayotganligini. Sog'diyona esa 10-pog'onada boryapti. 23 ta ochkosi bor 22 o'yindan keyin 6 g'alaba, 5 durang, 11 mag'lubiyat. Mag'lubiyatlari soni keyingi turlarda anchagina ko'payib qolganligi bois ham aynan mana shu jihatga e'tibor qaratishga majbur bo'lgan edim. Ushbu jamoalarning birinchi davradagi to'qnashuvi esa 10-chi turga to'g'ri keladi. Jizzaxda kechgan o'yinda 2-0 hisobida Sog'diyona g'alaba qozongan edi. Bugun albatta tur uchrashuvlari kecha boshlangan, bugun boshlangan dastavval Olimpik hamda Qizilqum jamoalari turni boshlab berishgan edi. Bu jamoalar o'rtasidagi o'yin 0-0 hisobida yakuniga yetgan. Bunga nima uchun urg'u beryapman? Ham ma'lumot sifatida va ham to'ron ta'qib qilayotgan Qizilqum jamoasi ham bor. Qizilqum durang natijani qayd etdi va ochkolar sonini 19 taga yetkazib oldi, lekin o'yinlari soni 23 ta. To'ron bugun qanday bo'lmasin g'alaba qozonish shart, magarki mana shu xavfli zonani tark etish uchun ularga nigohi bilan tikilib turibdi va hushtagini chaldi, o'yin boshlandi. Tantashibga Islom Azimov hamda Sherzod Azamovlar yordam beradi. Xo'p, Sog'diyona tarkibi Milan Mitrovich 27-ligi sabab jamoalar pantib qolishi mumkinligini ham ko'rdik va hozir ajoyib zarba, kutilmagan zarba. Davronov esa vaziyatga to'g'ri baho bera oldi. Tajribali darvozabon va to'p yo'nalishini o'zgartirish ortidan saqlab qolishga ham muvaffaq bo'ldi. Mana bu yerda kim, Sanjarmi? Shohmedov kombinatsiya ko'ramiz shekilli. To'ron futbolchilar bu joyga yig'ilib olishgan edi. To'p o'tdi, zarba uchun imkoniyat. Milan Mitrovich ikkinchi hujumni qaytaryapti. Boya sherigi qaytarib yuborgan edi, endi esa o'zi Azamjon Aliyevning zarbasi ancha xavfli ko'rinish oldi. Mana bu yerda esa Sog'diyona futbolchilari to'pni qaytarishda xatoga yo'l qo'yishgan edi. Azamjon Aliyevning yo'llagan zarbasi esa yaqin burchak tomon yo'naltirildi. Zarba yomon emas. Fantashibdan xushtak, bu degani birinchi taym tugadi degani. To'ron Sog'diyona 23-chi tur, birinchi taym yakuniga ko'ra hisob 0-0 durang natija. Jamoalar yaxshi o'yin o'tkazishdi. Ancha ser mahsul taym taqdim etishdi. O'ylaymanki, ikkinchi taym bundan ham yaxshirog'ini taqdim etadi. Tanaffus. Yuku. Ayrim jamoalarda esa kreativlik oshib ketib qolganligi bois o'rtadagi balas, o'x, hozir xatolik va penalti. Qizil kartochka beriladi. Adashmasam, darvozabonga sariq berilyapti. Nega oyog'idan tortdi ya? Aziz Xolmurodov darvozabonning xatosida. Birinchi taymda xurmacha qiliqdi, bekorga aytmagan edi Milan Mitrovichni. Mana bu yerda esa Xolmurodovni chalg'itmoqchi bo'ldi. Buning ortidan esa u darajada penaltiga tortdi. Ataylab qilinmaganligini ham ko'rishimiz mumkin. Mitrovichni futbolchi bilan parallel ravishda o'zini tashladi. Ustunligi shundaki, u darvozabon qo'li uchun Milan Mitrovich olib keldi oxiri mana shu holatga. To'g'ri, ko'p bo'lmadi, lekin qaltis o'ynagan vaziyatlari ko'zga yaqqol tashlanib turdi. Biroz e'tiborsizlik. Xo'p, hushtak chalindi. Muxtorov zarba, gol! To'ron futbolchilari hisobda oldinga chiqib olishmoqda. 58-chi daqiqa, 1-0. Muxtorov tomonidan kiritilgan penalti ijrosi aniq va bugungi uchrashuvda g'alaba qozonish. Ana endi buni saqlab qolish kerak yoki yana ham eriklashtirish zarur. Sog'diyona penaltidan gol o'tkazib yuboryapti. O'yindan raqibga gol urishga imkoniyat bermadi, aytib o'tgan edim. Jamoalar
haqiqatan ham durang natijaga mos ravishda zo'r o'yin namoyish. Top oyog'iga yaxshi tegmadi. Shohmalikda golga olib qo'ydi Shohmalik topni va hozir Rustamxon o'z oldinga bormoqda aldamchi harakatlar bilan zarba va top turibolardi bitta gol urib qo'ysa. Bugun unday bo'lmayapti. Turon aksincha yana gol xohlayapti. Bu har qanday futbolga qiziqqan odam uchun zo'r kayfiyatni taqdim etadi. Lekin rikoshet ham bo'lgan ekan. Lekin aytaman yana asosiy qismi baribir asosiy tarkibda o'ynaydi. Xatolik va hozir Sug'do yanada imkoniyat Sanjardan zarba. Oxiri bo'ldi. Lekin darvozabon farosimaga tushmasdan xotirjam yutamiz deyapti. Yaxshi motivatsiya. Mana bu yerda esa jarima to'pi. Jasur Hasanov to'pni oldida. Darvoza tomon yo'llandi va xavfli. Rahimjon Davronov. Qancha sakramasin to'pga yetmadi, lekin uning baxtiga to'p ozgina noaniq ketdi. Jasur Hasanov, bu Jasur Hasanov. Top anchagina noaniq ketgan ekan, lekin Jasur tepgani uchun ham zarba! Aniq zarba va bu zarba davom, hujum davom etishi mumkin. Ravshan Xayrullayev. Zarba! Darvozabon topni qaytardi va Turon goldan qutulib qolmoqda. Hoyil, lekin bugun Rahimjon Davronov mana bu yerda yana ular ko'pchilik bo'lib to'pni egallab olishdi. Alisher Salimovdan uzatma bo'ladimi? Bor uzatma. Javohir zarba! Voh! Vay, vay, vay. 15-chi raqamda harakat qilayotgan futbolchi. Menimcha o'yindagi eng kulminatsion nuqta shu bo'lardi agar hozir Tariq Isic topni 1 metr masofadan darvozaga yo'llay olgandi. Buni qarang. Qayoqqa tepdi? Nega bunday tepdi? Sug'diyona butun potensialni bir joyga yig'di. Mana bu vaziyatni vujudga keltirdi, topni qaytardi. Ortidan mana bu hujumni qabul qilib oldi. Ketma-ket hujumlar. Bu esa tavakkulga yo'yilgan top edi. Va Ilgiz Tantashev uchtagi Turon muxlislariga, Turon jamoasiga uzoq kutilgan g'alabani taqdim etganligini bildirmoqda. Ajoyib uchrashuv, ikkala jamoa ham zo'r o'yin namoyish etdi.